Bugungi videoda mana shu ko'rib turgan parkurlaringizdan o'tamiz va mana shu balandlikdan sakrab omon qolamiz. Ha, adashmadingiz. Bu ikkinchi qismi. Hello, sizlar bilan men Luxo Play. Bugungi videoda parkurlardan o'tamiz. Yutganga olmas ekan. Bu ikkinchi qismi. Hop. Juda oson va sizlarga master klass. Hop. Oshama 180 gradus buni. Hop, hop. Bu yoqqa borishim kerak. Spawn pointlar yo'qmi bu yerda? Yo'q. Yo'q va qiyin bo'ladi demoqchi edim. Boshida qiyin bo'ladi. Ala. Hoppa. Ey! O'tilmayapti. Hop, shoshilmaymiz. Hop, shoshilmaymiz. Hoppa. Yaxshi. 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 Juda qiyin ekan bu parkur. Hop. Yaxshi. Bu yoqqa sakrasa bo'larmikin? Bismillah. Hop. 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 Bu spawn point. Hop. Spawn point. Bor ekan aldoqchilar. Bunda o'tishni iloji bormi o'zi? Hop. Voy. Kommentariyada yozinglar. Realni muxlislari ko'pmi yoki Barsani? Kommentariyada yozib ketinglar. Hop. Hop. Spawn point. Oo, kristalli. Hop. Voy. Aytgancha kanalga obuna va like bosib qo'ying. Chunki biz yil oxirigacha 150 ta bo'lishimiz kerak. Hop. Hop. Voy. Hop. Voy. Qanday o'taman? Hop. Hop. Voy. Qanday o'taman buni?